Assalamualaikum. Men Buxoro davlat tibbiyot instituti, 1-akusherlik va ginekologiya kafedrasi dotsenti Narzullayeva Nafisa Sayfullayeva. Bugungi mahora darsimizning mavzusi bachadon miyomasi bilan xastalangan ayollarni taqqosiy immunokorreksiyasini patogenetik asoslash. Bugungi kunda bachadon miyomasi bilan 35 yoshdan oshgan ayollarning 25-30% jabr chekadi. Lekin oxirgi paytga kelib kasallik yosharib bormoqda. Bachadon miyomasining sabablari haligacha aniqlanmagan va quyidagi nazaralar mavjud: mesenximal, infeksion, iskarmonal hamda genetik. Hozirgi vaqtga qadar bachadon miyomasi bilan og'irgan 50% ga yaqin ayollar ginekologik stadionarda operatsiya usuli bilan davolanyapti. Bu esa ayollarda bepushtlik, menstrual funksiyaning buzilishi, vegetavaskulyar, gormonal va psixoemotsional tushkunlikka olib keladi. Bachadon miyomasining yangi patogenezini aniqlash, kasallik prognozini belgilash, xavf omillarini baholash, patogenetik terapiya usullarini mukammallashtirishga yordam beradi. Miyomaning klinik shakllarini qisqartiradi va shu tarzda kelajakda bemorlarni operatsiya usuli bilan davolanishni kamaytiradi. Bachadon miyomasi FIGO tasnifi bo'yicha baholanadi. Tumorning rivojlanishiga qarab biz intramural, submukoz hamda subseroz turlariga farqlaymiz. Intramural miyoma u bachadon devori bo'ylab o'sishi, submukoz yoki shilliq osti miyomasi esa bachadon shilliq qavati ostida joylashgan va uning bo'shlig'iga qarab o'sishi. Subseroz yoki subperitoneal miyoma esa qorin parda ostida va bachadon yuzasida rivojlanishi. Mana bu tasvirlarda bachadon miyomasini makroskopik ko'rinishi tasvirlangan. Mana bu ham bu yerda ham makroskopik ko'rinishi bachadon miyomasining mana oq zonalar bu miyoma tubini rivojlangan zonalar hisoblanadi. Mana bachadon miyomasining ko'p tubunli bo'ylamlar bilan mana bir qancha bo'ylamlar oq, ya'ni oq fonda ajralib turganlar bu miyoma tubini hisoblanadi. Bu yerda o'sha tashqi tarafdan aparatomiya ko'rsatilgan kattaligi. Endi maqsadimiz bachadon miyomasi bilan xastalangan ayollarda qiyosiy immunokorreksiyani patogenetik asoslashtirish. Biz tadqiqotimizda quyidagi vazifalarni belgilab oldik. Ya'ni Buxoro viloyatida bachadon miyomasining umumiy shakllari, klinik kechishining xususiyatlarini tasdiqlash, bachadon miyomasi bilan og'irgan bemorlarda limfatlar faollash markerlari, ya'ni CD25, CD71 va CD95 tarkibini, yallig'lanishga xos interleukin 6, interleukin 8, 18 hamda o'sma nekrozi faktori alfa va yallig'lanishga qarshi interleukin 10 sitokinlarini miqdorini aniqlash. Bachadon miyomasi bo'lgan bemorlarni kompleks davolashda immunokorreksiya samaradorligini baholash. Bachadon miyomasi bo'lgan ayollarda olingan natijalar asosida miyomaning klinik shakllariga mos qiyosiy samarali terapiyaning immunologik mezonlarini ishlab chiqishdi. Biz tadqiqotimizda quyidagi tekshirish usullaridan foydalandik. Ya'ni klinik anamnestik, instrumental, laborator, immunologik hamda statik usullar. Biz 2016 hamda 2019 yillarda Buxoro viloyatida chanoq a'zolarining yuqumli va yallig'lanish kasalliklariga chalingan 475 nafar ayollarni tahlil qilganimizda shundan 250 nafar bemorlarda, ya'ni 52.6%da bachadon miyomasi aniqlandi. Bachadon miyomasini tugunlar soniga qarab yakka hamda ko'p tugunli turlari farqlandi. Biz kuzatgan 250 nafar bachadon miyomali bemorlardan klinik ko'rinishi bilan 115 nafar ayollarni ko'rikdan o'tkazganimizda 57 nafar ayollarda simptomli, 58 nafarda simptomsiz, 30 nafarda esa nazorat guruhidagi sog'lom ayollar tashkil etdi. Simptomli bachadon miyomasining klinik ko'rinishiga qarab biz 57 nafar ayolni kuzatganimizda shundan 20-tasida og'riq, 18 nafarda menometrarga, 19 nafarda esa bepushtlik belgilari kuzatildi. Simptomsiz bachadon miyomasining klinik ko'rinishiga qarab 38 nafar ayollarimizda kichik o'lchamli, 20 nafar ayollarda esa katta o'lchamli bachadon miyomasi kuzatildi. Biz ayollarni anamneziga e'tibor berganimizda, yoshiga qarab tekshirganimizda bachadon miyomasi 36 yoshdan 40 yoshlar atroflarda bu miyomaning uchrash chastotasi yuqori foizlarni tashkil etdi. Tekshirilgan ayollarning somatik kasalliklari tahlil qilganimizda ularda anemiya hamda oshqozon ichak trakti kasalliklari,
kasallıkları başka grupa kasallıklarına nispeten köprak uçuraşını anıtmadı. Geçirilen ayolların reproduktif anamnezi tafak uyarımızda onların anamnezi'den abortlar sonu köpligini anıtladı. Geçirilen ayolların ginekologik anamnezi'nin tafak uyarımızda onlarda köprak has günün büzülüşü hem de cinsi yüzyılıkla yukuluşu kasallıklarının uçuraşını köpligini anıtladı. Simptomlu paçadan miyomasını biz laboratuvar tahlillerini tahlil edganimizda, ulardaki hormonal fon, menometrologiya bo'lgan bemorlarimizda follikula stimulovchi gormon, luteinlovchi gormon, estradiol hamda kortizolning miqdorini oshganligini, bepush bo'lgan ayollarimizda esa prolaktin hamda progesteron gormonlar miqdorini oshganligini aniqladik. Simptomli bachadon miyomasi bo'lgan ayollarning biokimyoviy ko'rsatkichlarini baholaganimizda, menorrageya bo'lgan ayollarda gemoglobin miqdorini kamayganligini, bepush bo'lgan ayollarda esa xolesterin hamda trigliseridlar miqdorini oshganligini aniqladik. Shunday qilib, primorbital fonning xususiyatlari reproduktiv yoshdagi ayollarda bachadon miyomasining rivojlanishiga moyil bo'lgan xavf omillari bo'lib hisoblanishini aniqladik. Simptomli bachadon miyomasi bo'lgan ayollarda limfatlarni faollashish markerlarini tahlil qilganimizda, u yerda bepush bo'lgan ayollarimizda, ya'ni CD25 ning boshqa nima aktivatorlarga nisbatan miqdori oshganligini aniqladik. Limfatlarni faollashish markerlari indeksini tahlil qilganimizda bepush bo'lgan ayollarimizda yana ularning nisbatini oshganligini aniqladik. Simptomli bachadon miyomasi bo'lgan ayollarda laktiferin miqdorini tahlil qilganimizda menorrageya bo'lgan ayollarda boshqa guruhga nisbatan uning miqdori sezilarli darajada oshganligini aniqladik. Simptomli bachadon miyomasi bo'lgan ayollarda statinlar miqdorini tahlil qilganimizda bepush bo'lgan ayollarda o'sma nekrozi faktori alfaning, menorrageya bo'lgan ayollarda interleukin 18 miqdorini boshqa guruhlarga nisbatan ancha oshganligini, interleukin 10 esa barcha gruplarda ularning miqdori sezilarli darajada oshganligini aniqladi. Simptomsiz bachadon miyomali ayollarda limfatlar faollashish markerlari miqdori tahlil qilganimizda CD71 ni kichik o'lchamli bachadon miyomasi bo'lgan bemorlarda boshqa guruhga nisbatan ancha sezilarli darajada oshganligini aniqladi. Limfatlarni faollashish markerlari indeksi tahlil qilganimizda katta o'lchamli bachadon miyomasi bo'lgan bemorlarda uning miqdori yanada oshganligini aniqladi. Simptomsiz bachadon miyomali ayollarda laktiferin miqdori tekshirilganda kichik o'lchamli bachadon miyomasi bo'lgan bemorlar hamda nazorat guruhidagi sog'lom ayollarga nisbatan ancha miqdorda oshganligini aniqladi. Simptomsiz bachadon miyomali ayollarda statinlar darajasi tahlil qilganimizda bu yerda katta o'lchamli bachadon miyomasi bo'lgan ayollarda o'sma nekrozi faktori miqdorining oshganligi, katta o'lchamli bachadon miyomasi bo'lgan bemorlarda interleukin 18 ni ham boshqa guruhga nisbatan ancha oshganligini aniqladik. Interleukin 10 va 10 esa katta tugunli bachadon miyomasi bo'lgan bemorlarda ancha oshganligi aniqlandi. Biz tahlillar jarayonida bemorlarni davolaganimizda simptomli bachadon miyomali bo'lgan ayollarning immunologik parametrlar dinamikasi baholandi. Unda biz basis davo qo'llaganimizda ham nazorat bemorlardagi ko'rsatkichlar nazorat guruhidagi ko'rsatkichlarga dan ancha farq qilganligini, sezilarli darajada o'zgarmaganligini aniqladik va biz kompleks davoni o'tkazganimizda, ya'ni T-Life immunomodulyator bilan birgalikda bazis davolanishni ko'rganimizda, bemorlarimizning ko'rsatkichlari davodan keyin nazorat guruhidagi ayollarga ko'rsatkichlarga tenglashganligini, qarab tenglashganligini aniqladik. Simptomsiz bachadon miyomasini ham immunologik parametrlar dinamikasi baholanganida ularda ham faqatgina bazis davo o'tkazganimizda ko'rsatkichlari avvalgiga nisbatan o'zgarib, lekin baribir nazorat guruhidagi ayollarga dagi ko'rsatkichlarga yaqinlashmaganligini aniqlaganimiz nasib, ularga kompleks davo o'tkazib, ya'ni likopid bilan birgalikda davo olib borganimizda bizning davoyimizdan keyin ko'rsatkichlar qarib nazorat guruhidagi o'sha ayollarimizning ko'rsatkichlariga tenglashganligini aniqladik. Biz tadqiqotimiz jarayonida quyidagi xulosaga kelib, agar immun ko'rsatkichlari, ya'ni limfatlar faollashish markerlari 2 dan yuqori, interleukin 8-60 dan, laktiferinni 2000 dan yuqori miqdorida agar biz sezsak, bunda biz simptomli bachadon miyomasini ifodalashini, agar immun ko'rsatkichlari, ya'ni limfatlar faollashish markerlari 1 dan kichik, o'sma nekrozi faktori alfa
60'dan yukarı ve intellektin 18-70'dan yukarı, hatta firin ise 700'den yukarı derecede anıklayanımız ise bu küçük ölçeli simptomsuz paçadan miyomasının ifadelenişini anıkladık. Biz tatbikatımız üzerinde davranış algoritmini işler çıkıp onu göre, man ayol kegen patenle reproduktif yaştaki ayol, onun şikayetleri, dinlenildi şikayetlerinin yokligi, bor birisi ağırlık belgesini menometre rakiyama, yok ki bir püştekme anıklayacak, bunu anamnesi baholanadı, onda göre asoratlangan reproduktif ve somatik anamnesi baholanadı. Şundan sonra tekşirişler aman göçürüp, küçük çanok altolarının ultratoluş tekşiruvi, umumi klinik tekşiruv, karbonal laborator tekşiruvları baholanadı. Onda göre küçük ölçemli bacıdan miyomasını, simptomlu hem de simptomsuz turlara baholanıp, eğer simptomlu bacıdan miyomasını bölgende, bazı hem de simptomatik terapiye ötkezilgende, yani nifaslarına foliyaj markörler indeksi, yani laktoferin, interleukin 6, interleukin 8, interleukin 18 kanda ösme nekrozi faktörünü biz laboratoriyada tekşiramız. Onu da eğer kursatçılar normada bize, demek ki biz ne? Davoyumuz samarali. Eğer de normada kursatçılar normadan yukarı, yani nifaslar foliyaj markörlerinin indeksi 2'den yukarı, interleukin 8'nin hem de laktoferin miktarını aşkarlığını bilsek, demek davoyumuz samarasız bölgen ve biz bunge immunomodulator T-Life preparatını koşup davolaşımız gerek. Eğer de biz simptomsuz bacı dönmüyorsa da bazı sanda simptomatik terapiyanı koyula geç, yani işte indeksini, laktoferin, interleukin 6, interleukin 18, sanda 8, sanda ösme nekrozi faktörü bakıla gelmezse koşutçularımız normada bize, demek davoyumuz samarali. Eğer de bu indeks 1'dan katta ösme nekrozi faktörü alfa yukarı, laktoferin miktarının kamayganlığını bilsek, demek bu davoyumuz samarasız bölgen, biz davoga yana immunomodulyator likopin preparatını koyulab berişimizge doğru keladi. Demek tadqiqotimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.